Kuni kecha Rossiya prezidentining xorijiy fuqarolarga nisbatan chiqargan bir emas ikkita qonuni keng jamoatchilik tarafidan keskin muhokamalarga sabab bo'ldi. O'zbek xalqidan yoki migrantlardan Rossiya hukumatı nima xohlaydi? 2024 yil 15-oktyabrda Federatsiya Kengash tomonidan qabul qilingan va 23-oktyabr kuni ma'qullangan chet el fuqarolaridan kvotadan tashqari vaqtinchalik yashash ruxsatnomasini yoki doimiy yashash huquqini soddalashtirilgan tartibda faqat nikohdan o'tayotgan yoki bola asrab olgan kundan boshlab 3 yil o'tgach olishi mumkinligi haqida va migrantlar uchun patent narxi oshirilishi qolaversa Rossiya siyosatchisi Sergey Mironovning migrantlarni urushga jalb qilish kerakligi, nochorlarni boqayotgan Rossiya davlatini qo'riqlashi kerakligi bo'lmasam, viza rejimini joriy qilish aks holda bunday fuqarolar Rossiyaga kerak emasligini jiddiy tarzda bayonot qilganligi bunday qorishib ketgan siyosiy aylanmaning zamirida Rossiyaning ham davlat siyosatiga teskari kuchlar borligidan dalolat beradi. Aslini olib qaraganda bu holatlarning bizga ahamiyati yo'q. Aslida biz nima haqida gapirmoqchimiz? Biz kuyib pishib yonini olayotgan Rossiyada ishlayotgan migrantlar ham tinib tinchimaganligi. Albatta yuvosh qo'y og'zidan cho'p olmaydigan xalqimiz bor mahoratini Rossiyada ko'rsatar ekan. Balki hammasi Rossiya tomonidan o'rinli bajarilayotgandir degan fikrga kelamiz. Вот так выглядит кухня. Здесь ничего не проветривается, запахи, а это большая столовая. У меня есть все документы, я из Узбекистана, приехала в феврале, было нормально все. А семья там осталась? Да, семья на Узбекистане. Жена? Жена есть. Дети? Есть у меня одну дочь. Дочь есть. Да, я хотела вообще-то работать, да, до ноября. Достаточно платишь, чтобы туда вернуться с какой-то денежкой? Да, нормально достаточно. Да? Год уже? Да. Откуда приехали? Из Узбекистана. Узбекистан. Да. А там семья есть? Да. А получается откладывать, как-то отправлять деньги семье? Да, деньги тоже дает. Да? А долго планируете еще здесь жить? Нет, после года идем на дом. Но у вас все с документами нормально? Да, все нормально. So'nggi vaqtlarda O'zbekiston fuqarolari tomonidan tajovuzlar, giyohvandlik savdosi, qasddan odam o'ldirish, kuni kecha 4 ta mahbusning tunnel qazib qamoqxonadan qochishiga urinishlari, o'z ixtiyori bilan Ukrainadagi urushga qatnashishlari, xo'sh, biz bunday jinoyatchi fuqarolarni mamlakatimizda emin-erkin ishlatarmidik yoki qonuniy yo'l bilan javobgarlikka tortarmidik? Albatta, biz ham ehtiyotimizni qilar edik, chunki Rossiyadek o'ziga yangi maqbul yo'llar qidirayotgan mamlakat sifatida albatta bu qonunlarga har bir ziddiyatli fikrlarning kelib chiqishiga ishoralar berilgan bizning so'zda ma'sum migrantlarimizdir. Ma'sumiyatni oxirigacha ko'rsak, balki bunday bo'lmas edi. Biz bu imkoniyatlarni o'zimizga o'zimiz yaratdik, nazarimda. Xulosa o'rnida shuni aytish mumkinki, Rossiya migrantlarga shuncha bosim o'tkazayotganiga qaramay, o'zbek xalq va boshqa mamlakatlar vakillari hali ham Rossiyaning havosini qumsab kelishmoqda. Xo'sh, O'zbekiston fuqarolariga bir qancha davlatlardan ishlash uchun talablar va imkoniyatlar borligiga qaramasdan, Rossiyada ishlash xalqimizga shunchalik muhimmi? Fikringizni izohlarda qoldiring.